Kelinim bir kunginaga ota uyiga ketdi. Voy, bu uy yumushlari jonimga kelib yetdi. Uy tozalash, chang artish, ko'cha shupur sidirlar, meni sog' deb chaqirar molxonada sigirlar. Hoji keldi namozdan. Hali kirmay uyiga mingta ishni buyurib solar har xil kuyiga. Yem yedimi qo'ylarim, o't berdimi buzoqqa? Qattiq non qistirmabsan temir sichqon tuzoqqa. Shimlarimni yuvib qo'y, ko'ylagimga bos dazmol. Hatto oynaga qarab o'rolmay qoldim ro'mol. So'ng o'g'lim ishdan keldi. Issiq suv bormi, aya? Sovuq suvda yuvarding kunda yuzing qaraya.